Assalomu alaykum yaqinlar, hormanglar, tinchmisizlar? Bugungi kunni ham boshlab oldik, Xudoga shukr. Va'da berganimizdek ILT vaksinasini qilish jarayonini ko'rsatamiz deb mana qizlarimiz yo'lga chiqqan, hozir shopirimiz ketishdi olib kelgani. ILT vaksinasini ko'rsatamiz. 3-4 yilga avvalgi 1-2 yil oldingi ham videolarimda ILT vaksinasini ko'rsatganmiz. ILT vaksinasi bu ham gripp. O'tkir grippga kiradi. Buni albatta qilinadi. Umri mobaynida 2 marotaba qilinadi. 2 marotaba. 35-40 kunlikda ko'ziga 1 tomchi qilinadi. 70-80 kunlikda keyin sprey qilib 2 barobar qilib o'tkazib yuboriladi. Bu O'zbekistonda juda ko'p tarqagan gripp turlaridan, gripp kasalliklaridan turlaridan biri. Bahor va kuz oylarida juda qattiq keladi. Hop. ILT vaksinani qilib bo'lganimizdan keyin albatta lasotda bronxit yana 10 kun o'tkazdirib turib qilamiz. Lasotda bronxitni qilaveringlar. Birov aytadimi, birov aytmaydimi? Uni qilaveringlar. Bu misol chet elda ob-havosi bilan biz O'zbekistonda ob-havosi to'g'ri kelmaydi-da, bizda bu bronxit lasotda ILT juda ommaviy tarqagan. Rosa biz iqlim qo'l kelganki nariyog'i yo'q. Xuddi o'sha kasal bo'lsa, chuma keldi deb o'ylaydi O'zbekistonga. To'g'imiz qirilib o'lyapti deydi. Yo'q, unaqa emas akalar. Lasotda bronxit ILTni o'z vaqtida qilib turasizlar, natijaga erishaverasizlar. U hamma gapiraveradi, tushunmay, aqli yetmaydi ko'pini. Oliy ma'lumotli doktorlarimiz bor, shunda o'qigan, vet vrachlarimiz bor, mana shular biladi. U internetda ko'pi aljan-baljan gapiraveradi, u tushunmay. U asosan vaksina to'liq chiroyli bo'lgan bo'lishi kerak. Ana undan keyin to'g'rilar natijaga erishadi. Shunisiga e'tiborli bo'lamiz. Hop. Bular tadbirkorlarimiz biladi. Lomin Sendi. Lomin Sendi. Keyin dominant Sussex, dominant Red reklama qilyapmiz. Bu ham tayin nasabi bor tovuq. Nasabi yo'q tovuqni bizda reklama qilinmaydi. Nasabi bor tovuq fabrikadan chiqadi degani, bu birinchi navbatda Marek vaksinasi fabrika qiladi, lasotda bronxitini qiladi. Qo'shimchasi hamma defektli jo'jalarni xo'rozlari bilan birga ajratib beradi fabrika. Shuning uchun nasli zotiga javob beradi fabrika. Buni xarakteristikasiga, yiliga nechta tuxum tug'ishi, qancha muddatda tuxum tug'ishini gapirib o'tgan bizda hujjatlari, kitoblari ham bor. Dominant Sussexni ham, Lomin Sendini ham. Shunisiga e'tiborli bo'lamiz. Nasabi bor, ota-onalari bor bular bu tovuqlarda. Boshqa turkumdagi tovuqlarni u aniq zo'r mutaxassis bo'lsa ham gapirib bera olmaydi, ota-onasi yo'q ko'pini. Boshqa turkumdagi tovuqlarni gapirib o'tyapman men. Hozir trendda O'zbekistonda Lomin Sendi boqilyapti, tuxum yo'nalishida chempion bu. Endi uy sharoitida boqaman deganlarga mana yangi zot kirib keldi deb 6 oy, salkam 6 oy bo'ldi reklama ketyapti. Bu dominant zotlari qishloq xo'jaligi va uy sharoitida boqilsa nihoyatda yaxshi effekt beradi. Misol o'sha hashaki tarzda boqaman deydiganlarga o'sha dominant tovuqlari rosa uy sharoitida, qishloq xo'jalik sharoitida rosa qo'l keladi. Shunga e'tiborli bo'lasizlar. U dominant tovuqlarimiz ota-onalari bor, fabrichniy tovuq hisoblanadi. Odamzodni qo'li orqali, laboratoriya orqali, olimlar orqali yaratilgan zot hisoblanadi. Bu zotlardan qaytib zot chiqmaydi, harakat qilmanglar, foydasi yo'q. Unga bunga qo'shmanglar, mayli qo'shaveringlar, tovuq chiqaveradi, zot chiqmaydi. Shunga ham e'tiborli bo'lasizlar. Har bitta gapimga e'tiborli bo'lib qo'yaverasizlar. Bo'lmasam u O'zbekistonda ham juda kallaliklar ko'p qo'shib chiqarib olib, biznesmenlarimiz o'sha tuxum yo'nalishida 50 ming, 100 ming boqadiganlar shu o'zbeklar yaratgan zotni boqardi, nimaga boqmaydi?
Bir tiyinga qimmatda. Shuning uchun boqmaydi. Minut ko'payib ketyapti. Ilota vaksinani shu videoga qo'shaman. O'shanga stopni bosaman. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'p. Vaksina jarayonimiz boshlandi. Ilota vaksinasi to'liq nomi laringotraxiya, gripp. Ilota jarayonini ko'rsataman sizlarga. Ko'rib olasizlar. Bosib tashlaydi bular. Mana doringiz ham o'shandami? Tayyorlab olganingizmi? Ha, to'lasi. Hali 5000 dozani tayyorlab yubordik-a, Gulonaxon? 3000 taga 5000 dozani tayyorlab 2 barobar qilib qilyapmiz. Men qarab turibman bunga. Qarab turibman. Shunaqangi oson emas. Jo'ja katta qilish. Qarab turmasangiz bir-birini bosib tashlaydi. Hazırlayapti rosa. Lasotda Brahit vaksinasi ketdi, mana berib yubordik. Polni cho'jalarga 10 kun, 20 kunda beraverasizlar. Birovdan so'ramanglar. Suvsatib berilaveradi. Lasotda Brahitni suvsatib beraveradi. Dominantlarimiz ham ichyapti. Bugun qandaydir g'alati edi bu dominantlar. Siraz vaksina berib yubordik. Yutug'ingiz. Vaqtida bersiz yutug'ingiz. Qolgan kasallar yengil davolash. Lasotda Brahitga og'irlashib ketadi agar chiqib qolsa, shuning uchun tez berib turilaveradi, immunitet kuchayib turaveradi. Organizm shu bilan o'rganib, shunga immunitet hosil qilib turadi, shu keladigan kasalga. Ventilatorlarimiz ishlayapti. Faqat qaysi tomondan o'tdi? Endi tagidan o'tyapti endi.